Assalomu alaykum. Bugun Svodniy tablitsalariga bag'ishlangan darsimizni davom ettiramiz. Svodniy tablitsalarda sortirovka qilishni ko'rib chiqamiz. Sortirovka qilishdan oldin uni yaxshiroq ko'rinishi uchun conditional formatting qo'shamiz. Conditional formatting qo'shish uchun mana bu yerda yalpi daromadni yana bir bor qo'shib olamiz. Va buni belgilagan holatda unga yangi shart kiritamiz. Mana. Ya'ni yirigrog'ini yashil ko'rinishda qilsin va buni ko'rinmasdan turishi uchun number format qismiga kirib, custom formattingda 3 ta nuqtali vergul yozamiz. Bu height degan ma'noni bildiradi. Yani 3 ta nuqtali yashirib turadi raqamlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Raqamlar turibdi mana. Lekin yashirilgan holatda turibdi. Bizlar sortirovka qilishimizda keling eng ko'p daromad qilganlarini yuqoriga, kam daromad qilganlarini pastga qaratib sortirovka qilamiz. Mana bu yerda sortirovka faqatgina bir qator bo'lganda ishlatiladigan sortirovka bor. Aynan mana bu uchun sortirovka qilish uchun esa biz more sort option qismidan kiramiz. Bu yerdan kirsangiz birinchisi kichkinadan kattasiga qaratib sortirovka qilsa, ikkinchisi kattasidan kichkinaga qaratib sortirovka qiladi. Va biz yalpi daromad degan birinchisini tanlab OK tugmasini bosamiz. Mana OK tugmasini bosishimiz bilan bizda barcha sonlarni sortirovka qilib ajratib berdi. Endi filtrni ko'rib chiqaylik. Alohida ko'rinib turishi uchun dizayn mana bu yerda chiziqlar hosil qilaylik. Va o'zimizga ma'qul bo'lgan biror bir jadvalni tanlab qo'ysak bo'ladi. Filtrlar mana Svodniy tablitsalar filtrlar ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Birinchisi label filters, ikkinchisi value filters. Label filters degani bu faqatgina tekstlar uchun, ya'ni matn qism uchun ishlatiladi. Matnlarni qaysidir songa teng bo'lganda, qaysidir songa teng bo'lmaganida, qaysidir harflar bilan boshlanganida va hokazo turli ko'rinishdagi matnlar bilan biz filtrlarni amalga oshirishimiz mumkin. Va value filter esa faqatgina raqamlar bilan bo'ladigan filtrlar. Keling, text filtrni ko'rib chiqamiz. Birinchi bizlarda mana misol uchun janrlar bor, ular o'rtasida filtrni amalga oshiramiz. Demak, birinchisi equals deyapti. Equals degani qachon action bo'lsa, mana actionni ajratib olgin deyman. Ko'rdingiz, faqatgina actionlarni ajratib oldi. Birinchisini ajratib olyapti. Clear filters desam, filtrni o'chirib yuboradi va yana qaytadan filtr qilishim mumkin. Keyingi does not equal deyapti. Does not equal degani misol uchun horror filmlarni tanlasam, bundan boshqa barchasini chiqarib ko'rsatadi mana. Ko'rdingiz, mana bu yerda horrorni olib tashladi. Ya'ni qaysidir matnni kerak bo'lmaganini olib tashlaydigan ma'noda. Endi begin with deganni yozamiz. Begin with degani A bilan boshlanganlarni ajratib ko'rsatsin mana. 3 tasi faqatgina A harfi bilan boshlangan ekan, o'shalarni ajratib ko'rsatdi. Yana filtrni ochamiz. Keyingisini ko'ramiz. Misol uchun, bu yerda begin with deyapti, har qanday so'z bilan boshlanganda mana. Begin with, does not begin with, qaysidir so'z bilan boshlanmaganda. Ends with, ya'ni qaysidir harflar bilan yoki harflar yig'indisi bilan tugaganda deyapti. Keling, mana misol uchun mana Y harfi bilan tugagan 3 ta so'z bor ekan, o'shalarni 3 ta janrni ajratib oldi. Keyingisini ko'ramiz. Misol uchun does not end with deyapti, endi o'sha bilan tugamagan. Contain degani o'z ichiga olgan. Ichida o'shanaqa so'z bo'lsa bo'ldi, olaveradi. Mana misol uchun M harfi borlarni hammasini ajratsin. Mana ko'rdingizmi? Barchasida M harfi bor ekan, o'shalarni ajratib ko'rsatdi. Yoki uni qanday so'z yozishingiz yoki harf yozishingiz sizga bog'liq. Misol uchun M harfi bor. Ko'rdingizmi? Drama, animation, romance, ya'ni M harflar borlarni ajratib ko'rsatyapti. Yana filtrni ochamiz. Filtrni ochganimizdan so'ng mana bu yerga keling, janrni joyiga title qo'yaylik. Filtrni tepaga chiqaramiz janrni. Bu yerga title qo'yaylik, chunki ko'proq belgi bo'lganligi uchun. Hozircha yalpi daromadni bittasini o'chirib turamiz. Yana label filter qilib, mana bu yerda contain degan so'zni tanlaymiz. Va e'tibor bersangiz, so'roq belgisi biror bir belgini bildiradi deyapti. Agar yulduzcha belgisini ifodalasangiz, bir qancha
a series of characters deyapti, ya'ni bir qancha belgilarni bildiradi. Demak, qarang. A undan keyin so'roqcha belgisini qo'yadigan bo'lsak, boshi A bo'lgan so'zlarni ajratib ko'rsatsin mana. E'tibor bergan bo'lsangiz, A va undan keyin belgilari bo'lgan so'zlarni ajratib ko'rsatyapti. Yanada tushunarliroq bo'lish uchun keling boshqacharoq so'zni tanlaymiz. Misol uchun A yuzcha night bo'lsin. Boshida A bo'lgan, undan keyin night so'zi bo'lgan harflarni ajratib ko'rsatyapti bizga. Ya'ni tushunishingiz uchun aytishim mumkin, so'roq belgisi bitta belgini ifodalaydi. Misol uchun bu yerda probelni ifodalayapti, boshqa joylarda yana boshqa belgini ifodalashi mumkin. Mana ikkita so'roq belgisi, undan keyin n belgisi bo'lsin. Mana shunaqa so'zlar bo'lsa, uni ajratib ko'rsatsin. O'rtada ikkita belgi, undan keyin n, a, l, o, n, ya'ni a dan keyin yana ikkita belgisi bor barcha harflarni ajratib ko'rsatdi. Shunaqa belgilarni ifodalash uchun biz so'roq belgisini ishlatamiz. Bundan tashqari, misol uchun yulduzcha belgisini ishlatmoqchi bo'lsak, mana yulduzcha va n belgisini qo'yadigan bo'lsak, endan oldin har qancha belgi bo'lgan, keling oldiga mana misol uchun b qo'yaylik. B va o'rtada bir qancha belgilar, undan keyin n bo'lgan harflarni ajratsin. Mind n, mana bu yerda n bor. Har bir b va n o'rtasida qanchadir harflar bor, o'shalarni hammasini ajratib ko'rsatadi. Filtrni ochamiz. Keyingi tekshiradiganimiz bu value filters. Equals deyapti. Qandaydir harfga teng bo'lganlarni ajratib ko'rsatsin deyapti. Misol uchun 12000 biror bir so'z 127437 ni ajratsin. Mana 127437 bitta bor ekan, o'shani ajratib ko'rsatdi. Keyingisini ko'ramiz. Misol uchun does not equal deyapti. Does not equal. Mana shunga teng bo'lmagan hammasini ajratsin. Mana filtr qildi, o'shanga teng bo'lmagan barcha harflarni ajratib ko'rsatdi. Keyingisini ko'raylik. Greater than. Qandaydir, misol uchun 100 million deylik. 100 1 2 3 1 2 3 100 milliondan tepasini ajratsin. Mana bu sonlarning hammasi 100 milliondan yuqori ekan. Demak, undan ham boshqacharoqni ko'rsak bo'ladi. Greater than or equal to. Katta yoki teng degan ma'no bu ham xuddi shunaqa, lekin o'zi ham kiradi. Less than, ya'ni 100 million 1 2 3 1 2 3 dan kichkinalarni ajratsin. Mana o'shandan kichkina barcha harflarni ajratib ko'rsatyapti. Yoki keling 10 milliondan kichkinalarni ajratib ko'rsatadigan bo'lsak, 10 1 2 3 2 3 10 milliondan kichkina bo'lgan harflarni ajratib ko'rsatdi. Bu bizda hisobot tayyorlashimizda turli vaziyatlarda raspechatga qilishdan oldin shunaqangi filtr qilib ajratib raspechatga qilish mumkin bo'ladi. Keyingi filtrni ko'ramiz. Between deyapti mana. Ikkita son o'rtasidagi sonlarni ajratib ko'rsatadi. Misol uchun 10 million 10 1 2 3 va 20 2 3 2 3 20 million o'rtasidagi sonlarni ajratsin. Mana ushbu sonlar 10 million va 20 million o'rtasidagi sonlar ekan. Mana bunaqa sonlar ham ko'p ekan, shunaqa sonlarni ajratib ko'rsatadi.